Alloh bersa omad. Bekzod! Ha, o'rta. Oldingmi buni? Ha, oldim do'stim. Kobaltmi bu? Ha, Cobalt. Avtomatmi? Avtomat. Buni qiyshig'i. Ha, bu yangi 2026. Chiriyotibdi bu. Ha, Qayerdan yo'q, olding? E, qiyshig'i sinayotibdi. Bu yangi. Mana Tracker ham oldim do'stim. Tracker ham olding, 12 nima qilding? Uni dadamga berdim. Sen to'g'ri yo'l bilan olmagansan, qing'ir yo'l bilan olgansan. Ha, bilasanmi, bizneslarim bor, do'stim. Matizni nima qilding? Ha, Matizni ishchimga berdim. Bilasan, harakat Nimaga qilyapmiz. sotmayapsan buni? Ha, endi Iya. Alloh omadimizni bersin. Mana buni qara. Sababini ko'r, sababi nimada? Nima o'zi Mana buni bu? ko'ryapsanmi? Ha. Endi ichkariga kel do'stim. Mana buni qara. Iya. 10 ming so'mdan boshlanib 11 ming so'mgacha seriallarimiz bor. Ha. Qara, xushbo'y bo'ladi. Ayollarimizga juda kerak. Yuvganda, kirdi yuvganda gupiradi, hidi xushbo'y. Shirin aka. 10 ming so'mdan 11 ming so'mgacha доставка tekin O'zbekiston bo'ylab. Mana bu apparatlarni ko'ryapsanmi? Ha. Soatiga mana shunaqangi sovunlardan mingta chiqaradi. Bir soatda mingta mana shunaqangi sovun chiqaradi. Ha. Donasidan 700 so'm foyda qoladi. 700 dollardan boshlanib 800 dollargacha apparatlarimiz bor. Manzil Farg'onani Qo'qonidan bo'lyapti. Pastda nomer qoldiraman, aloqaga chiqinglar. Shunaqangi kuyganay do'stlaringga jo'natib qo'yinglar shu videoni. Ehe.